Agar siz YouTube kanalini ochib yurgizishga yoki kanal qanday boshqarilishiga qiziqsangiz, hozirgi videoda YouTube kanalini orqa tomoni haqida gaplashamiz. Mana do'stlar, biz birinchi uchrakda YouTube kanal ochishdan boshlashimiz kerak bo'ladi. Agarda YouTube kanal ochishni bilmasangiz, quyidagi video orqali YouTube kanal ochishni o'rganib olasiz. Kanalni ochdigan deylik, endi qiladigan ishimiz Tvorchskiy studiyaga kirishni o'rganish. Tvorchskiy studiyaga kirish umuman qiyin emas, shunchaki YouTubega kiramiz hamda mana bu yerdagi avatarkamizni ustiga bosib, mana bu yerdan Tvorchskiy studiyaga bosadigan bo'lsak, bizga to'g'ridan-to'g'ri studiyamizga olib kiradi. Tvorchskiy studiyada har doim biz birinchi bo'lib главный bo'limga kiramiz. Mana bu yerdagi ushbu bo'limda agarda siz birinchi marta YouTube kanal ochib Tvorchskiy studiyaga kirgan bo'lsangiz, bunaqangi statistikalar sizga ko'rinmaydi. Sababi bu narsalar ko'rinishi uchun siz YouTubega birorta video yuklashingiz kerak va kanalingiz ozgina o'ssa, sizlarga shunaqangi statistikalar ko'rina boshlaydi. Birinchi bo'lib tepadan boshlaymiz. Narushenie. Narushenie nima? Agarda qaysidir videomizga mualliflik huquqi tushib yoki bo'lmasam videomizda shunaqangi narsa borki, u YouTube'dan o'chirilishga majbur bo'lsa, mana shunaqangi narushenie keladi. Bu narsani bizga umuman qo'rqinchli joyi yo'q, sababi bu endi umrimizni oxirigacha mana shu yerda turadi. Shunchaki videoga narushenie tushgan o'sha tufayli mana shu narsa turibdi. Bu narsa hech qachon o'chib ketmaydi. Keyin esa analitika po kanal, ya'ni qisqa analitika, ya'ni kanalimizdagi umumiy obunachilar soni oxirgi 28 kun ichida mana shuncha prosmotr bo'ldi, shuncha soat yig'ildi va mana shuncha pul tushdi. Eng ko'p ko'rgan videolarimiz oxirgi 48 soat ichida. Keyingi bo'lim novosti, ya'ni YouTube'dan chiqadigan har xil yangiliklar mana shu yerda videolarda chiqib turadi. Ya'ni bu asosan ko'proq o'sha YouTube kanali borlar uchun. Keyingisi idea для вас. Bu narsa bizga uncha kerak emas, sababi bu yerda hamma narsa deyarli ingliz tilida yozilgan. Mana bu bo'limda esa do'stlar, biz eng oxirgi yuklangan videomiz haqidagi statistikalarni ko'rib turamiz. Ya'ni 59 kuni 58 minut bo'lgan yuklaganimizga va shu paytgacha bo'lgan statistikalar prosmotr 134 prosmotr bo'lgan, 1.7% CTR, o'rtacha 1 daqiqaga 6 soniya ko'riladi degan. Endi bu degani kimdir oxirgacha ko'radi, kimdir boshini misol uchun 1 daqiqa ko'radi. Shuni hammasini hisoblab 1 daqiqa yo 6 soniyada bizga ko'rsatib beradi. Mana bu yerda qancha like va kommentariyalar. Keyingisi mana bu yerda kommentariyalar bo'limini ko'rishimiz mumkin. Kim qanaqangi kommentariya yozgani bizga mana shu yerda ko'rinib turadi. Keyingisi esa mana bu yuklagan videolarimiz. Mana bu yerda esa новые подписчики. Bu yerni ko'rib chiqdik. Keyingi bo'lim bizda do'stlar, content bo'limi. Content bo'limida biz YouTube'dagi videolarimizni mana shu yerdan boshqaramiz. Mana bu yerga biz yuklagan videolar ko'rinadi. YouTube'ga video mana bu yerdan yuklanadi. Mana bu yerga dabavit videoga bosadigan bo'lsak, mana bu yerga videoni olib kelib tashlaymiz hamda YouTube bizga videomizni yuklab beradi. Ekranlaringizda ko'rib turgan videoda YouTube'ga to'g'ri video yuklash haqidagi ma'lumotlarni ko'rsatganmiz. O'sha video orqali to'g'ri video yuklashni o'rganib olasiz. Jonli efir mana bu yerdan boshlanadi. Mana bu yerga esa sovushtirish bo'limiga narsa yoziladi. Bu yerga playlist ochiladi yoki pastga podcast yaratiladi. Mana bu bo'limda esa do'stlar, bu previewimiz, bu videomizning nomi mana bu bo'lim orqali o'zgartiriladi. Mana bu yerda uni statistikasi, uni kommentariyasi, undan qancha pul tushayotganligini ko'rsak bo'ladi. Mana bu bo'lim esa do'stlar, ya'ni insonlar ko'rish yoki ko'rmasligi haqida bizga aytib turadi. Misol uchun mana bu dostup po silka degani, qachonki silka orqali kirgan odam mana shu videoni ko'ra oladi degani, mana bu открытие degani har kim mana shu videoni ko'rib ketaveradi degani bizda kanalimizdagi. Mana bu monetizatsiya, ya'ni yoqilgan. Monetizatsiya yoqilish bo'yicha ham ancha qonun qoidalar bor. O'sha qoidalarga to'g'ri kelsagina mana shu yerda выключено deb turadi. Keyingisi ограничение, ya'ni bu mualliflik huquqi. Hammasida net degan bo'lsa yaxshi, ya'ni bu mualliflik huquqi yo'q degani. Bu esa qachon yuklaganimiz, bu qancha prosmotr bo'lgani, nechta kommentariyasi borligi va qancha like yig'gani. Keyingi bo'lim short, shorts ham xuddi shunaqa. Keyingi bo'lim translyatsiyalar, translyatsiyalar ham xuddi bir xil bo'ladi mana shu 3 joydagisi. Zapisi bo'limida, ya'ni sovushtirish bo'limiga yozgan ma'lumotlarimizni mana shu yerda ko'rib o'tiramiz. Keyingi bo'lim playlistlar, mana shu yerda playlistlarimiz sozlasak bo'ladi. Qaysi birlarga video qo'shib, qaysi birlardan video olishimiz mana shu yerdan qilamiz. Keyingisi podcast, podcastni ham deyarli playlistdan farqi yo'q. Reklamniy kampaniya bu
target yoqish uchun, ya'ni biror videoni YouTube ga yuklaysizlar, mana bu yerga nachat tugmasi orqali o'sha videoni reklama bersangiz bo'ladi YouTube ga. Bizda keyingi bo'lim analitika bo'limi. Mana shu bo'lim juda ham qiziqarli. Analitikada birinchi bo'lib kiragan narsamiz bizga mana bu narsa. Oxirgi 28 kun ichidagi kanalimizdagi o'zgarishlarni ko'rib chiqamiz. Oxirgi 28 kun ichida 10,000 ta promotor yig'ibmiz. Hamda 423 soat promotor yig'ilgan, 104 ta obunachi qo'shilgan hamda daxot, ya'ni YouTube'dan tushadigan pul 4105 so'm ekan. Mana bu yerda esa v realnym vremeni, ya'ni hozirgi vaqtda. Hozirgi vaqt oxirgi 2 kun miqdorida olinadi. Ya'ni oxirgi 2 kunda 710 ta promotor yig'ayotgan ekanmiz. Mana bu esa eng ko'p promotor yig'ayotgan videolarimiz. Mana bu yerga bosish orqali biz mana bu yerdagi statistikalarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda esa eng ko'p promotor yig'ayotgan videolarimiz bizga mana shu yerda ko'rinadi. Keyingi bo'lim bizda content bo'limi. Content ham deyarli mashinaqa, mana bu yerda 10 mingta promotor, mana bu pokazi bo'limi, ya'ni 90 mingta odamga ko'rsatilgan videolarimiz, ya'ni YouTube videolarimizni 90 mingta odamga rekomendatsiya bergan. Ham 90 mingtadan 10 mingta odam kirib ko'rgan, ya'ni videoni ko'rish uchun ustiga bosib kirgan. Bu yaxshi statistika bildiryapti, ya'ni tebaga o'sayapti degani. Bu CTR bu narsani ochig'ini aytganda o'zimiz mahalla nimaligini bilmaymiz. Agarda siz nimaligini bilsangiz, kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Bu yerda esa videolarimizni o'rtacha ko'rish soni 2 daqiqa yo 31 soniya. Bu ham albatta aniq degani emas. Kimdir oxirgacha ko'radi, kimdir yarmigacha yoki kimdir 10 soniya ko'radi. Shunda hammasini hisoblab bizga shunaqangi natija ko'rsatib beradi. 2 daqiqa 31 soniya bu ancha yaxshi ko'rsatkich hozirgi holatimiz bo'yicha. Mana bu esa ключевые слова deyiladi, ya'ni ko'proq videomizni qaysi joylarini ko'rishyapti degani. Bu boshlanishdan 30 soniyagacha bo'lgan vaqt deyiladi. Endi videoni kim kirib ko'rishdan qat'iy nazar boshidagi 30 soniya endi majburan ko'radi. Endi bu narsani hamma biladi. Shuning uchun 30 soniya deb ko'rsatib turibdi. Keyingi bo'lim obunachilar bizni nimalardan topishyapti? Ya'ni kanalimizni poystdan, ya'ni YouTube'dan qidirib topishyapti. Rekomendatsiyadagi videolardan shuncha odam ko'ryapti. Ya'ni YouTube'dan boshqa narsalardan, boshqa kanallar orqali ham ko'rayotganlari bor ekan, ya'ni boshqa istovchiliklar shunaqangi narsa ko'rinadi. Lushi video, ya'ni eng ko'p promotor yig'otganlarimiz oxirgi 28 kun ichida. Mana bu 3000 ta, bu 1000 ta, 1000 ta, 1000 tadan kam. Keyingi bo'limizda auditoriya, ya'ni 845 ta odam bizni videolarimizni har doim kuzatib boradi. 6000 ta odam bir kirib, bir kirmay shunaqangi o'ziga kerakli videolarni ko'rib chiqadi degani. Bu esa obunachilar. Mana bu bo'lim bizga qiziq emas. Uncha kerakli ma'lumotlar ham yo'q. Mana bu bo'limda esa do'stlar, kanalimizni ko'rayotgan odamlar qaysi boshqa kanallarni ko'rayotganligini ko'rsatib beradi. Hozircha yo'q. Bu yerda chiqmagan. Mana bu yerda esa qaysi videolarni ko'rishayotganligini bizga mana shu yerda ko'rsatib turadi. Mana bu bo'limda esa obunachilarimiz qachon YouTube'ga kirayotganligi haqidagi ma'lumotlar. Masalan, mana bu 00 dan boshlanadi hamda 12 dan keyin aktiv boshlanadi. Kechqurun 6 dan so'ng ko'proq odam YouTube'ga kiradi. Mana shu esa YouTube'ga qachon video yuklash mumkinligidan dalolat beradi. Obunachilar o'sha sizni tomosha qilayotgan odamlar ko'proq nimalarni ko'radi? Videolarnimi, shortslarnimi yoki translyatsiyalarnimi, ya'ni jonli efirlarni. Hozirda bizda jonli efir bo'lmaganligi uchun mana bu yerda ikkita chiziqcha yo'q. Shuning uchun aytmoqchiki, faqat video va shorts ko'rishyapti, deyapti. Bu narsa ko'proq streamerlarga xos. Agarda videolarga ko'proq promotor bo'yapti yoki translyatsiyasigami, mana shu bo'lim orqali bilib oladi va shunga qarab ishini bajaradi. Ya'ni masalan, video chiqarsa video chiqaradi, jonli efir ko'p bo'lsa jonli efirni qiladi. Mana bu bo'limda esa kanalimizga obuna bo'lgan obunachilarimizni 24% все уведомления, ya'ni qo'ng'iroqchani bosib qo'ygan, atigi 8.1% umuman oz chiqmaydigan qilib qo'ygan. Mana bu esa top regionlar, ya'ni qaysi davlatlardan bizni ko'rishyapti? O'zbekistonda 90%, Rossiya, Kirgiziya. Mana bu podrobniye bo'limini bosish orqali biz barcha davlatlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni qaysi davlatlardan bizni ko'rishyapti va qaysi shahardan ko'rishayotganligini ham bizga aytib o'tishadi. Keyingi bo'limda esa do'stlar, videolarimizni ko'rayotganlardan o'sha 10 ming ta odamdan 95% obuna bo'lmasdan turib ko'rar ekan va atigi 5% obuna bo'lgan ekan.
Bu esa subtitrlar, subtitr unga qiziq emas, sababi subtitrni hech kim ko'rmaydi. Mana bu esa do'stlar, yosh va jins ko'proq erkaklar ko'ra 91%, 8.1% esa ayollar ko'rgan. Oxirgi 28 kun ichida shuncha odam ko'rgan degani. Mana bu yerda esa yosh 13 yoshdan 64 yoshgacha. Qani endi esa do'stlar, mana bu bo'limga qiziqib ko'ramiz. Geografiya bo'limidan, ya'ni biz oxirgi 28 kun ichida qaysi davlatlardan ko'rayotganligini ko'rsak bo'ladi. Agarda mana buni biz всё времяga o'zgartirib qo'ygan bo'lsak, umumiy vaqt ichida YouTube kanalimizni qanaqangi davlatdan ko'rishayotganligini ko'ramiz. Mana bu yerda ularni ko'rishingiz mumkin. Oho, Hindiston, Shri-Lanka, Koreyadan ko'rishilgan, Germaniyadan. Voy, bu Indoneziya. Boshqaqangi qiziqarli ma'lumotlarni ko'rsak bo'ladi. Hattoki mana bu yerda qaysi shahardan turib ko'rsatganini ham bilsak bo'ladi. Misol uchun Toshkent, Samarqand, Buxoro, Bangalore. Boshqaqangi qiziqarli ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu bo'limlar uncha qiziq emas. Ajoyib. Keyingi bo'lim o'tamiz. Ya'ni eng qizig'i, ya'ni daxod bo'lmagi, ya'ni bu YouTube'dan tushayotgan pul. O'zi bir narsani aniqlashtirib olsak, nima uchun YouTube bizga pul to'laydi? Biz YouTube'ga video yuklash orqali odamlarni YouTube'ga bo'lgan qiziqishini oshirishimiz tufayli YouTube bizga ma'lum bir miqdorda pul beradi albatta. Shuni birinchi o'rinda bilib qo'yishimiz kerak. YouTube bekordan bekorga bizga pul to'lab o'tirmaydi. Ya'ni biz YouTube'ni rivojlanishi uchun o'z hissamizni qo'shayotganimiz uchungina bizga pul to'laydi, do'stlar. Mana bu bo'limda esa, do'stlar, biz ko'rib turibmiz, ya'ni 1000 ta promotorga qancha pul to'lashligi. Albatta, bu hozirda aniq hisob emas, sababi YouTube kanalimiz hozirgi vaqt mobaynida monetizatsiyaga ulanganiga 28 kun bo'lgani yo'q. Misol uchun 15 kun bo'lgan bo'lsa, 15 kunligini ko'rsatyapti, xolos. Shuning uchun biz aniq narsa ayta olmaymiz. Oxirgi 28 kun ichida shuncha pul tushadi deb. Albatta, bu videomizni promotorlarimizga bog'liq. Qanchalik ko'p video yuklab, qanchalik ko'p promotor yig'sak, biz mana shu yerda ko'rsatkich tobora oshib boraveradi. Mana bu esa qaysi video qancha pul topayotganini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda esa, do'stlar, mana bu videolardan, bu esa shortlardan, agar bo'lsa translyatsiyalardan ham bo'ladi. Keyingi bo'lim kommentariya bo'limi. Bu yerda esa kommentariya yozgan odamlarning bizga kommentariyalari ko'rinadi. Ba'zi bir holatlarda yozgan kommentariyalar bizga yetib bormaydi, ya'ni bu qanaqadir xatolik deb tushunishimiz mumkin. Kimdir kommentariya yozib ketadi-da, shunda bizga hech qanday telefonga yoki YouTube kanalimizga xabar kelmaydi. Mana shunaqangi odam senga kommentariya yozdi deb. Bu narsa albatta muammo, sababi kimdir misol uchun bizni Windows o'rnatish orqali videomizni ko'rib, Windows o'rnatgan bo'lsa, qayerdadir ashibga chiqib qoladi, keyin buni bizga kommentariyada yozadi. U kommentariya bizga yetib kelmaydi. Qarasaki, Windows o'rnata olmadi, Windows chalab olib ketdi, kompyuter buzilib qoldi. Kim aybdor bo'lyapti? Biz bo'lib qoldik. Shuning uchun ba'zi bir kommentariyalaringizga javob bera olmayotgan bo'lsak, buning uchun sizlardan uzr so'raymiz, do'stlar. Mana shu yerda kommentariyalarni ko'ramiz. Hammani kommentariyasi bizga mana shu yerda ko'rinadi. Kimgadir bo'lsa, shunaqangi like orqali mana bu yerda like bosiladi, ya'ni yurakcha bildiriladi. Keyingi bo'lim upominiya, ya'ni boshqa bir kanal videosida sizni atmetka qilib ketgan bo'lsa, mana shu yerda ko'rinadi. Keyingi bo'lim subtitr. Subtitr umuman qiziq emas, sababi subtitri vabshe kelgani yo'q o'zbek tilida. YouTube avtomatik o'zi yasab beradi, lekin o'zbek tilida yasab bermaydi. Sababi YouTube'da o'zbeklar ishlamaganligi uchun hech kim YouTube'da o'zbek tilini bilmaydi. Keyingi bo'lim bizda avtorskiy prava, ya'ni mualliflik huquqi bo'limi. Birinchi bo'limda savpadeniya ko'ramiz. Savpadeniya nima degani bilsak, bu narsa hammada bo'lmaydi. Qachonki YouTube kanalingizlar monetizatsiyaga ulangandan keyin savpadeniya bo'limi beriladi. Ya'ni misol uchun biror bir odam video skichat qilib oladi, o'zi kanal ochib, o'zining nomidan qo'yadi. Mana shu savpadeniya bo'limi bizga o'sha videoni aniqlab beradi hamda o'sha kanal egasi bilan mana shu yerda turib bog'lanamiz. Yaxshilikcha videoni o'chirib-o'chirsak, o'chirib-o'chirishligi mumkin. Agar o'chirmasa, biz o'zimiz mana shu yerdan turib o'chiramiz. Agar yana qo'yib ketaversa, biz unga ya'ni spam ban berishimiz mumkin. Ya'ni YouTube'ga jaloba tashlaymiz. Agar ko'p marotaba qoidani buzgan bo'lsa, unga ban berilishi mumkin.
Mana bu zaprosini udaleniya, bu esa bizning videolarimizga tushgan avtobusga parava mana shu yerda ko'rinadi. Hozircha yo'q bo'lganligi sababli bu yerda hech balo yo'q. Bir marta tushgan, endi u muammo hal bo'lgani uchun bu yerdan olib tashlangan. Mana bu bo'limlari tushunish qiyin. Sapshenya bo'limi orqali, misol uchun kimdir kommentariyada spam stikerga tashlab bergan bo'lsa, mana shu yerda ko'rinadi. Eng qizig'i bo'lib monetizatsiya bo'limi. Monetizatsiya bo'limida agar kanalingiz YouTube'ga partnerski programmaga ulangan bo'lsa, faqatgina mashta qangan narsalar ko'rinadi xolos. Agarda o'ng tomonda blurni ko'rayotgan bo'lsangiz, do'stlar, shu taqangan ma'lumotlar ko'rsatilishi kerak bo'lmagan ma'lumotlar bor, shuning uchun ularni sizga ko'rsata olmaymiz. Mana bu yerda qanaqangi pul topsa bo'ladi reklama nima? Mana shu yerdagi ma'lumotlarni olsak bo'ladi. YouTube pokupki, ya'ni sizda biror magazin bo'lsa, shuni YouTube ga qo'shib qo'yishingiz mumkin. Bu narsani yuklab bo'lmaydi. Sababi bor yo'qi 3 dona magazinga hamkorlik tuzilgan xolos. Agarda siz faqat 3tasidan bittasidan magazinlar bo'lsa, YouTube kanallarga ulay olasizlar. Ulay olish qanaqa bo'ladi? Agar Split Shop degan magazin bo'lsangiz, sizda kamida 50 mingta podpischingiz bo'lsagina ulay olasizlar. Mana Split degani esa 100 mingta podpischingiz so'raydi. Mana bu bo'limda videolarimizdan tushayotgan reklamalarni mana shu yerdan ko'ramiz. Bu esa shortslarga hozircha ko'rmaganman. Endi buni tushunish ozgina qiyin. Shuning uchun sizlarga ko'rsatib bera olmayman. Sponsor sifatida bo'lma, bu narsani ko'pchilik bilmaydi. Albatta, monetizatsiyaga ulangandan keyin sponsor sifatida, ya'ni homiylik ochiladi. Ya'ni siz biror-bir boshqa kanal egasi bilan homiy bo'lasiz, pul evaziga va u alohida homiylar uchun ko'proq funksiyalar qo'shib beradi degani. Misol uchun, homiy kommentariy bo'lsa, kommentariyasida alohida belgilar ko'rinadi. Uning kommentariyasi boshqalarning kommentariyasidan qaraganda ancha ajralib turadi. Shuni qulay tomonliklari bor. Iloji boricha keyingi videolarda monetizatsiya haqidagi to'liq ma'lumotlarni chiqarish niyatimiz bor. Shuning uchun videoni yo'qotmaslik uchun albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esdan chiqmasin. Super funksiya bu narsa asosan jonli efir vaqtida kerak, ya'ni super chat, chat orqali donat qilish sizga ochiladi. Mana bu bo'lim magazin, haqida gaplashdik. Nastroyka kanala bo'limiga o'tib ko'ramiz. Biz bu bo'lim orqali kanalimizni sizga ko'rinadigan tarafini bezab chiqamiz. Trailer drizzly deyiladi. Mana bu bo'limda biz YouTube kanalimizga hali obuna bo'lmagan odamlarga ko'rinadigan videolarimiz. Bu yerga asosan trailer qo'yish maslahat beriladi, ya'ni kanalimiz nima haqida bo'lsa, mana shunaqa video qo'yib qo'ysak, kanalimizga birinchi marta kirgan odamga mana shu video sirasi ko'rsatiladi. Mana bu esa obunachilarimizga ko'rsatiladigan videolar. Mana bu bo'lim orqali videoni uzatirsak bo'ladi. Keyingisi dilyavasi bo'limi. Agarda biror-bir videoni ko'rib, chala ko'rib yetgan bo'lsangiz, bu narsa sizga chiqadi. O'sha video mana shu bo'limdan chiqib turadi. Bu narsa albatta keyinchalik qo'shildi. Keyin pastga tushganingiz sari birinchi sponsorlar ko'rinish kerak. Hozircha sponsor bo'lmaganligi uchun sizga ko'rinmaydi. Sponsor bo'lish oson emas. Sponsor bo'lishingiz uchun siz ham YouTube'da kanalingiz monetizatsiyaga ulangan bo'lishi kerak, do'stlar. Shuning uchun bizda birinchi chiqargan narsa popularni video, ya'ni eng ko'p prosmotr yig'atgan videolar ko'rinadi, keyin 5ta playlist ko'rinadi, keyin 1ta, 2ta, ashtaqangi qilib sizlarga playlistlarimiz ko'rinadi. Undan keyin esa boshqa kanallar va eng oxirida shorts videolarni ko'rasiz, ya'ni YouTube kanalimizni главный bo'limida. Branding orqali avatar bilan bannerlarimizni mana shu yerdan o'zgartiramiz. Bu yerda esa qoidalar haqida ozgina yozib o'tilgan. Основное сведение ko'rganimizdek, bu YouTube-imiz nomi, bu pseudonimi, bu kanalimiz opisaniyasi. Mana bu bo'lim birinchi hammaga berilgan narsa, bu narsa yo'q bo'lib ketgan. Ya'ni mana bu narsa qilsa bo'lardi, bu narsa endi yo'q. Berisi kanalimiz silkalari va eng oxirida biz bilan bog'lanish uchun elektron pochta. Bu yerga YouTube kanalingizga ochilgan pochtalar hech qachon yozib o'tirmang, sababi haterlar bor. Agarda kompyuterga virus tushib qolib, boshqa davlatda bo'lsa ham, boshqaqanga pochtangizni bilib oladi-da, keyin shartta olib qo'yib, YouTube kanalingizni ham o'xlatib ketadi. Bu narsa bizni boshimizdan bir marta o'tgan. Agarda kimdir bilsa, shuning uchun boshqa narsani yozib qo'ying. Keyingi oxirgi bo'lim esa do'stlar, Creator Music bo'limi. Ushbu bo'lim YouTube'ga monetizatsiyaga ulanganlikdan keyin sizlarga ochiladi. Undan oldin Fanoteka deb bo'lib turadi. Bu yerda do'stlar, biz, ya'ni pullik musiqalarni sotib olishimiz mumkin. Ya'ni misol uchun mashhur qo'shiqlarni, qo'shiqlarni video qilib qo'ysak, bizga avtobusga parava tushadi-yu, boshqa qanday narsa bo'lmasligi uchun o'sha musiqaga biz litsenziya sotib olsak bo'ladi. Agarda sizlarga litsenziya sotib olish qiziq bo'lsa, shunchaki $30 to'lab qo'yib, video olishingiz mumkin.
Birde YouTube'da kanalı var. Her kanakangi o'sha mashhur qo'shiqlarni, qo'shiqlarni topsak bo'ladi. Uning uchun YouTube'da kanalı bo'lsagina topa olamiz. Hamda hatto tekinlari ham bor. Endi pulini ular hal qiladi, biz emas. Mana do'stlar, Tvorchskaya studiyani deyarli barcha funksiyalarini siz bilan ko'rib chiqishga harakat qildik. Hozirgi videomizdan maqsad endigina YouTube kanal ochib yuritmoqchi bo'lganlar va Tvorchskaya studiyadan ishlamani tushunmayotganlar bo'lsa, ular uchun shu ushbu videoni tayyorlashga harakat qildik. Videoni qayerdadir tushunmay qolgan yoki savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Videomiz sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang deb qolardik. Sizlar bilan Xon Official kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rish guncha do'stlar.